Sen bu yoqdamiding? Salom, mening xaloskorim. Salom. Hey, shoshma, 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 shoshma. Meni kimligimni so'ramaysanmi? So'rashimda nima keragi bor? Men seni bilaman. Sen jinsan. Sen meni uchta tilagimni bajarasan. Shunday emasmi? To'g'ri, lekin uchta emas, ikkita. Bilasan, hozir yashash qiyin. Narx-navolar oshgan payt. Demak ikkita, Aha. ikkita. Qadam chetroqqa o't. A. Ikkita qadam chetroqqa o't. Hop. Uzr, maktabga kech qolyapman. Aha. Hey, shoshma, shoshma. Tilaklaringchi? Meni sehrim bilan senga hech qanday maktab kerak bo'lmaydi. Tilaklarim ishlar bo'ldimi? Endi seni foydang yo'q. Men o'qiydigan joyda faqat qattiq mehnat va harakat kerak. U yerda sehr ishlamaydi. Siz ham hozirdan harakat qilmasangiz, bitta maktabda o'qiy olmasligimiz mumkin. Qabul ochiq.